Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun siz bilan birgalikda Impella nasos tizimi haqida batafsil gaplashib o'tishga harakat qilamiz. Impella bu teri orqali, son arteriyasi orqali yoki punksion usulda implantatsiya qiladigan kichkina yurakni ishini yengillashtiruvchi aksial nasos tizimi hisoblanib, bu kichkinagina mana shu qismi yurakning ichida turadi va shu qismidan qonni tortib olib, chap qorincha vazifasini bajarib, ya'ni sun'iy chap qorincha vazifasini bajarib, qonni aortaga haydab berish vazifasini bajaruvchi tizim. Hamma narsa tarixdan boshlanganidek, bu tizimni ham o'zining tarixi mavjud. 1990-yillarga kelib Germaniyalik olimlar tomonidan Reichert va uning hamkasblari tomonidan dastlabki tomir orqali punksion usulida foydalanadigan chap qorincha sun'iy yordamchi vazifasi nasosini o'ylab topish konsepsiyasi o'ylab topiladi va 1999-yilga kelib bu konsepsiyani moliyalashtirishni Amerikaning Abiomed kompaniyasi, hozir mana bu konsolni firmasi o'z zimmasiga oladi va sotib oladi va moliyalashtiradi va 1 yildan keyin 2000-yilga kelib bu apparatni Impella nasoslarini birinchi dastlabkilari paydo bo'lishni boshlaydi va 2007-yilga kelib birinchi marta Amerika Qo'shma Shtatlarida FDA, ya'ni Food and Drug Association tomonidan yuqori xavf guruhiga kiruvchi PCI'lar, stentlash amaliyotlari davomida foydalanishga ruxsat beriladi va 2015-yilga kelib esa kardiogen shok asorati mavjud bo'lishi mumkin bo'lgan bemorlarda foydalanishni ham tadqiqotlar tasdiqlagandan keyin bu FDA tomonidan ham tasdiqlanadi va ommaviy qo'llanishga ruxsat beriladi va vaqt o'tishi bilan, zamon o'zgarishi bilan buni yangi shakllari paydo bo'lgan. CPU bo'ladigan bo'lsa, hozirgi Smart Assist tizimda, ya'ni agarda bu chap qorinchadan tashqariga chiqadigan bo'lsa, avtomatik ravishda ish faoliyatini to'xtatishi yoki faoliyatini boshqarish, ya'ni konsol yordamida faoliyatini boshqarish imkoniyatini yaratuvchi smart sistemasiga ulanganligi bilan farq qiladi. Bu tizim o'zi odatda son arteriyalar orqali o'rnatiladi, punksion usulida va diametri 14 French, taxminan 3,5-4 millimetrlik kichkina teshikcha orqali tomir ichiga qo'yiladi va shu tomir orqali borib yurakning ichki qismiga joylashtiradi. Ya'ni bu qismi chap qorinchada turadi, bu qismi esa aortada turadi va shu orqali nasos funksiyasi ishga tushadi va konsol orqali boshqarib turiladi. Buning asosiy vazifalaridan bittasi chap qorinchani vazifasini sun'iy ravishda bajarish. Ya'ni chap qorinchani afterloadini kamaytirib berish. Bu orqali bizni chap qorincha bo'lgan devorlariga bo'lgan bosim kamayadi, chap qorincha mushaklaridagi kislorodga bo'lgan talab kamayadi va koronar arteriyalarni perfuziyasi yaxshilanadi. Sababi qon oqimi yaxshi chiqqanligi uchun endi u kichik qon aylanish doirasida qon oqimlari qolib ketmaydi va shu orqali bizning nasos tizimimiz yordam beradi. Undan tashqari, bu faqatgina shu vazifa bajarishdan tashqari zamonaviy shakllari mavjud. Bu bo'ladigan bo'lsa Impella CP bo'ladigan bo'lsa, undan tashqari Impella bu chap qorinchaniki 10 qarinchi RP, ya'ni xuddi shu shaklda bo'ladigan RP, lekin hajmi biroz kattaroq bo'lgan, sababi bularning diametri 22 Frenchdan o'tadigan bo'ladi. Taxminan bularning qalinligi 7-8 mm qalinlikdagi joydan o'tishga to'g'ri kelishi mumkin bo'ladi. Bunda bu asosiy vazifasi 10 qarincha yetishmovchiligi bo'lgan holatlarda qonni xuddi shunaqa 10 qarinchadan o'pka arteriyasiga yetkazib berish vazifasini bajaradi. Undan tashqari pastda ko'rsatganimizdek Smart Assist 5,5 litrlik, ya'ni normada yurak chap qorinchasi 1 daqiqada 4,5-5,5 litr qonni haydab chiqaradigan bo'lsa, xuddi shu vazifani to'liq bajarish maqsadida Smart Assist 5,5 litrlik ham ishlab chiqarilgan. Bu aksial xirurgik kesib qo'yiladi, aksiylar do'stlikdan kirib bu joylashtiriladi va chap qorincha ichiga kiritib qo'yiladi va uzoq muddatli kardiogen shokdan chiqib olishiga yordam berish uchun 14-28 kungacha qo'yilib yordamchi device sifatida, ya'ni support device sifatida foydalanish mumkin. Undan tashqari katta xirurgik amaliyotlardan oldin qo'yiladigan LD shakli ham mavjud. Bu bizda mavjud emas, bu kardioxirurgik profillarda foydalaniladi. Shu o'rinda ko'pchilikda savol tug'iladi. Xo'sh, bu qimmat apparatingizni nima foydasi bor? Qanaqa holatlarda ishlatiladi? Savol berish mumkin. Savol o'rinli bo'ladi. Bu devicelarimiz odatda CP'larimiz
bizda chap qorinchani faoliyati juda ham past bo'lgan. O'rtacha 18-20 dan ejection fraction otish kuchi kam bo'lgan holatlarda foydalanish tavsiya qilinadi. Sababi bu holatlarda bemorda stentlash amaliyoti o'tkazadigan bo'lsak, tomirlarning o'zi yomon holatda va ularni yana perfuziyasini berkitadigan bo'lsak, bemorlarning holati to'satdan og'irlashib qolish holatlariga olib kelishi mumkin. Shu kabi xohlanmagan amaliyotlarni, holatlarni oldini olishda foydalanadi. Undan tashqari, ko'pchilik bemorlarimiz zamon rivojlanishi bilan post-kevich, ya'ni aorta kanal shuntash amaliyotidan keyin 5 yil, 7 yil o'tgandan keyin tikilgan tomirlarning berkilib ketishi va faqatgina odatda ko'p vaqt ishlaydigan tomirlardan bittasi bu mammar arteriya qoladi, qolgan tomirlar berkilib ketadi. Shu holatda o'zlarining tomirlarini ochishga zarurat tug'ilgan holatlarda retrograd dostуп, ya'ni bitta ishlab turgan shu mammar arteriyada orqali kirib qolgan tomirlarni rekanalizatsiya qilishga harakat urinish davomida yurak perfuziyasi buzilishi va bemorning hayoti xavf ostida qolishiga sabab bo'ladi. Shu kabi holatlarda aynan bizning Impella sistemamiz juda ham katta yordam beradi. Smart Assist boya aytganimdek, o'tgan infarktning katta infarkt bo'lgan holatlarda kardiogen shokni yengishga bizga yordam beruvchi mexanik support vositalaridan biridir. Xo'sh, bundan tashqari bizda mavjud bo'lgan hozir mexanik support vositalarini solishtiradigan bo'lsak, ballon kontrpulsator va VI ECMO tizimlari mavjud. Ballon kontrpulsator bizning faoliyatimizda foydalanamiz. Bizda ham bu device bor, lekin ballon kontrpulsatorning effektivligi hozirgi kungacha hali savol ostida turgan devicelardan bittasi. Sababi uning vazifasi arteriya orqali kirib descending aortaga qo'yiladi va yurak qisqarishiga qarama-qarshi 2 ga 1 yoki 3 ga 1 yoki 4 ga 1 nisbatda qisqarish orqali qarama-qarshi qisqarish yordamida qonni pastga ketishini kamaytirish va yurakning perfuziyasini, miyaning perfuziyasini saqlab turishga qaratilgan bo'ladi xolos. Bu kabi devicelar Impella bilan solishtirish biroz noto'g'ri hisoblanadi. Chunki ular afterloadni baribir oshirib olishga sabab bo'ladi va kardiogen shokda, boshqa kasal holatlarda bemorlarning holatini og'irlashtirib qo'yishi mumkin. Endi ko'pchilik tarafdan ta'kidlanadigan VIA ECMO, ya'ni venoz arterial ECMOni bu bilan solishtiradigan bo'lsak, bunda venoz femoral venadan qonni olib, oksigenatsiya qilib, qonni arteriyaga, oksigenatsiyalangan arteriyaga retrograd oqim bilan jo'natiladi va bu orqali bizni ko'p a'zoli damajni, zararlanishni kamaytirishga yordam beradi. Lekin bu holatda bizda bemorlarimizni afterload juda ham oshib ketganligi sababli kardiogen shok va biz qo'llamoqchi bo'lgan high risk PCI holatlarida bemorlarning holatini og'irlashtirib qo'yishi mumkin. Ya'ni biz xohlagan narsa emas VIA ECMO. Lekin VIA ECMOni hozirgi kunda qo'llash mumkin bo'lgan holatlar juda ham ko'p. Agarda to'liq biventrikulyar yetishmovchilik bo'ladigan bo'lsa, ham o'ng qorincha va ham chap qorinchada yetishmovchilik bo'lgan holatlarda Impella va VIA ECMOni ikkalasini qo'shib qo'llaganimizda biz ham yurak ham o'pka vazifasini bajarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bundan tashqari amaliyotga qarshi ko'rsatmalar bormi deb so'rovchilar bo'ladi-da, qarshi ko'rsatmalar har doim bo'ladi. Nisbiy qarshi ko'rsatmalar va absolyut qarshi ko'rsatmalarga to'g'ridan-to'g'ri chap qorincha ichida tromb bo'lishi va tromb uchib ketishi orqali miyaga borib insult chaqirishi va ikkinchi holat bo'ladigan bo'lsa, bu aortal klapanni kuchli yetishmovchilik holatlarida. Ya'ni biz aortaga qonni chap qorinchadan olib chiqamiz, baribir yana qaytib eshik ochib bo'lganligi uchun pastga tushib ketaveradi. Bu effektivlikni pasaytiruvchi holat hisoblanadi. Shu sababli aorta regurgitatsiyasi yuqori ifodalangan bemorlarda bu kabi devicelardan foydalanmaslikni tavsiya qiladi ishlab chiqaruvchi. Agarda sizda Impella bo'yicha yana chuqurroq ma'lumot olishga qiziqish bo'ladigan bo'lsa, bizga kommentariyada yozib qoldiring yoki bizni o'zimizga direct orqali to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqishingiz va o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Salomat bo'ling.